Mana bezatilgan Christmas, yangi yilga tayyorgarlik. Bu yerda mashina qilishibdi. Ustida yangi yil sovg'alarini qo'yishgan. Chiroqlar kunduzi bo'lishiga qaramasdan yoriq, yoniq turibdi. Christmas chiroqlari bu yerda mana Polshada Mikolay deydi, Santa Claus, Qorbobo. Mana bezatilgan archalar. Mana bu yoqda description bor ekan. Santa deb, Santa Point. Bu tomonda mana arg'imchoq, kachila bolalar uchun. Bu yerda chiroyli kiyiklar. Kattasi kiyikda. Mana oq ot bor ekan. Chiroyli tarzda bezatilgan. Ha, hech qanaqa охрана yoki qo'riqlaydigan yo'q. Bu yerda hech kim hech narsa olmaydi. Chiroyli bezatilgan turibdi. Keluvchi tashrif buyuruvchilar uchun ochiq. Kirish bepul. Chiroyli bezatilgan. Bu yerda ishonch bor. Hech kim hech narsani olmaydi, teginmaydi, shu joyda turadi.